polvonlikning 40 sir hunarin mana o'g'lim o'rgatdim senga. Endi borg'il hech qanday polvon tusha olmas sening oldingga. Shogird ketdi elni oralab. Oylar, yillar soy kabi oqdi. Bir kun ustoz eshigin tirab, kimdir tarang musht bilan qoqdi. Ostonada sersavlat shogird turar mag'rur o'yib qovog'in yerga qarab so'z boshladi xit. Yurtlar kezdim, uluslar kezdim. Qolmadi men yiqmagan polvon, kuragini yerga tekkizdim, bo'lsa hamki hatto arslon. Lek tan bergan yo'q el yurt. Siz qolibsiz yiqmasam bo'lmas. Siz borsizki dovrug'im bebut. Ustoz polvon shogird polvonga bir so'z demay chiqdi kiyinib. Mardlar shoni bo'lmiş maydonga el olomon keldi yig'ilib. Yo Rab, yo Rab, ustoz shogirdin bir zarb bilan urdi ko'tarib. Qalqib tushdi dunyo yugardun, qalqib tushdi ko'k to'ntarilib. To'xtang, to'xtang, aytkum bu ne sinoat? Saqlab qo'ygan ekan bus butun 41-chi usulun ustoz shunday nomard shogirdlar uchun.